Mana shu kichkina quti ichida butun boshli sun'iy intellekt laboratoriyasi yashiringan. Bu Nvidia DGX Spark superkompyuteri. Oddiy kompyuter siz nimani buyursangiz shuni qiladi. Spark esa o'zi o'rganadi, o'zi tahlil qiladi, kerak bo'lsa yangi narsalarni o'zi yaratadi. Ichida Nvidianing eng yangi Grace Blackwell chipi bor. Bu chip protsessor bilan video kartani birlashtiradi va buni ta'sirida u oddiy kompyuterdan 100 barobar tezroq fikrlaydi. 128 GB tezkor xotira, 4 TB SSD, shovqinsiz ishlovchi tizim mana shu qutiga jamlangan. Tasavvur qiling, ilgari bunday kuch uchun butun server xonasi kerak bo'lgan. Endi esa shu quvvat bitta stol ustida turibdi. Bu narsa sizga o'yin o'ynash uchun emas. Bu AI, sun'iy intellekt yaratish uchun. Chatbotlar, ovoz tanish tizimlari, rasm generatsiyasi, sun'iy intellektli montaj. Hammasini shu Sparkda qilish mumkin. Narxi taxminan $4000 atrofida. Bu texnologiya faqat Google yoki NASAda bo'lgan. Bu superkompyuter endi O'zbekistonda ham bor va uni Unicorn Soft'dagi do'stlarimiz qo'lga kiritib, sizlarga ko'rsatish uchun bizga berishdi va biz ham birinchilardan bo'lib Unicorn Soft yordamida kichik obzor qilishga muvaffaq bo'ldik. Buning uchun ularga alohida rahmat. Shunaqa gaplar. Raqamli dunyoda adashib qolmaslik uchun bizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha.